Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, tuzukmisizlar? Xo'p, sizlarga 5 bola it bozoriga keldik, videolarni ko'rsa oldik. Barcha turdagi itlarni ko'rsatdik, qo'ldan kelgancha narxlarni tushirib, gaplashishga harakat qilib oldik. Keyin Azam akani uyiga bordik. Azam akadagi kuchuklarni ham oldik, rasm videolarini hozir joylaymiz. Ko'rib baho berasizlar, layk bosing, komment yozing, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mana мелированный овчарка chiqibdi. Urg'och ekan. 8 oylik deyishyapti. Hamma komandalari bor deyilyapti. Oilaviy boqilgan deyishyapti. Xo'p, jinsi urg'ochi, narxi 200 dollar kami bor deyishyapti. Telefon nomeri, opa? 33lik. 33lik. 68. Tushunmadim. 668. 668. 21 21. 21 21 raqamlarga telefon qilib olsalaring bo'laverar ekan. Mana, yosh bolalarga tegishmayapti. Так, bular qirg'iz kuchukcha ekan. Yoshlari qanaqa aka bularni? Ya 15 kun. Bular 15 kunlik. Sutdan chiqmagan demak hali. Sutdan chiqmagan. Nechta urg'ochi, nechta erkak? Bitta urg'ochisi, qolgan erkak. Bitta urg'ochi, 3 ta erkak. Narxlari qanaqa aka buni? 200 ming deyapsiz, kam bor aka. 200 ming kami bor. Zoti qirg'iz deyapsiz, a? Telefon nomerlar, aka? 91lik. 91lik. 674. 674. 0995. 0995 raqamlariga telefon qilib olsalaring bo'laveradi. Yoshi qanaqa aka buni? 8 oylik. 8 oylik yoshi. Jinsi erkak, a? Erkak. Erkak. Odamlar chiroyli narsa bo'libdi. Guruhlari joyida. Narxi qancha qilib beramiz, aka, buni? 100 dollar deyapmiz, cho'k beramiz. 100 dollar kami bor. Ha, telefon 94lik 390. 390 390. 24 00. 24 00 raqamlarga telefon qilib olaverasizlar. Xo'p, yoshi 2 yosh deyishyapti. Jinsi erkak. Narxi qancha, aka, buni? 200 dollar. 200 dollar. To'q, qo'y, bu mol hol indamaydi. Cho'qonlik ham bo'lsa ular ag'lanasi qanaqa? Zo'rmi? Ag'lanasi zo'r deyishyapti. Maykl akam bor. Maykl akam. Maykl aka ismi. Maykl komandalari bor, a? Bor. Qanaqa komandalari bor? Любой komanda kerak. Naqd pulga nechi pul bilan bitadi ishi? 200 dollar bo'lishi. 200 dollar bo'lishi. Boshladingmi? Так. Rottweiler kuchuk ekan, yoshi 1,5 yosh. Jinsi erkak? Ha, Erkak ekan. Narxi 100 kelishamiz. 100 dollar kami bor. Qanchalar bilan ish bitadi? Kelishamiz, kelaversin. Kelishamiz. Telefon nomerlar? 33lik. 33lik. 485. 485. 4 4. 4 4. Xo'p. Qo'ylarga, tovuqlarga tegmaydi. Tegmaydi, javob. Yaxshi. Овчарка emas ekan. Yoshi 2,5 yosh deyilyapti. Necha marta tuqqan, aka, bu? 3 marta. 3 marta tuqqan deyishyapti. Narxi 100 dollar kamaytirib berishyapti. Beramiz deyishyapti. Aka, telefon nomerini ko'ramizmi? 33lik. 33lik. 485. 485. 44 44. 44 44. Odamga tegmas ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, sizlarga yana Alabay o'ta chiroyli narsa. Yoshi qanaqa buni, aka? Hali 1 yashar bo'lgani yo'q. Yoshi 1 yoshga to'lmagan kuchuk ekan. Xo'p, jinsi erkak, ana, turishlari, holatlari zo'r. Bobon. Necha kilocha chiqadi bu? 80 kilo atrofida bor deyishyapti. Yuz katta buni. Narxini qanaqa qo'yamiz, aka, buni? Narxi endi 5 qo'ysak bo'ladi. Yo'q, bo'ladigan qilib qo'yaylik, odamlar ham olib maza qilishsin. Ha, bu 3 million berishadi. 3 million. Kam yotisini gaplashilaveradi. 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 Telefon nomer? Yo'q. O'zimnikini qo'yib beraman, ha? O'zimnikini qo'yib berasiz. 93lik 242 11 20 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Ha, it holati удар. Turishlari zo'r, bo'ylari ham bir 89 Bobon. bor. 1 metrdan oshiq даже. Молодец, bobon. Na, na, O, na, ana. bobon. Na. Bo'ldi. Малиновый. Нервный овчарка ekan, Na, немецкий. na, Jinsi qizi, a, buni? Ha? Jinsi urg'ochi. Jinsi qiz, qiz. Na, Jinsi urg'ochi. na. Yoshi qanaqa, aka, buni? Yoshi 1 yashardan o'tgan. Ne? Yoshi 1 yashardan o'tgan. Tuqqanmi, oldin tuqmaganmi? Bir marta tuqqan. Bir marta tuqqan. Nechta tuqqan? Sakkizta. Sakkizta tuqqan. Ne? Kechasi kelishiga hali bor. Pashti уже yaqinlashib qolyapti. Pashti yaqinlashib qolyapti. Narxini qanaqa qo'yamiz, aka, buni? Narxi ikki berish 2 million. 2 million kami bor. 2 million so'm kami bor. Молодец. Manzilli Marg'ilonda telefon nomerlari 93lik 242 11 raqamlariga telefon qilib, aloqaga chiqib olsalaring bo'ladi. O'tirma. Navbatdagi kuchugimiz Atika, Молодец. Atiko deyishadi. Olyapsizmi? Xo'p. Buni jinsi qizi, Jinsi qiz. urg'ochi. Jinsi Hali urg'ochi. kuchuk. 5 oylik. 5 oylik. 5 oylik kuchuk. Xo'p. Narxi qanaqa buni? Narxi buni 3 million. 3 million. Undan kamayadi. Yana 5-10 so'm bo'lsa ozgina. Kamayadi. Kelishib kamayadi. Молодец. Yaxshi. Mahramga udar dekoratsiya boqsa bo'ladi. Молодец. Tulovdagi kuchuk. Ikkala 5 oylik. hozir. Hali bu yana katta bo'ladi. Ne? Boqib odamga o'xshatib olsa bo'ladi. Ne? Narxi 3 million bo'ladi. Telefon nomerlari 93lik 242 11 20 raqamiga telefon qilib olasiz. Chiqa. Так. Pitbull. Ishqibozlarga pitbull urishtiraman deganlarga ham zo'r jinsi erkak. Ne? Aytsin. Hop, holat Ne? zo'r, yoshi 1,5 yasharda Ne bola tayson? olaman deganga ham o'ta chiroyli narsa chiqadi. Rosa ходовой rangidan. Xo'p, buni narxi qanaqa ekan? Buni ham narxi 2 million. Oz-moz kami bor, kelishiladi. Manzil Marg'ilonda, telefon nomerlar 93lik 242 11 20 raqamlariga telefon qilib olsalang bo'laveradi. Молодец. Mana holatlari, Молодец. orqalarini ko'rsatib bersiz. Ne? Ne tayson? Boqaman deganlarga maza qilib Ahxonasi udda. Молодец. Молодец. Hech nimani qo'ymaydi. Молодец. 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 Так, hozirgi pitbullimizni xotinli, urg'ochi, Молодец. Молодец. bir marta tuqqan. Viktoriya, Hozir ne? ham уже techkasi yaqin kelib qoldi. Ne? Yoshi Молодец. 1,5 yasharga yaqin. Narxi qanaqa buni? Ikki. Buni ham narxi 2 million so'm, kami bor, kelishiladi. Qo'lga yaxshi o'rganadi. Haligini endi Holati zo'r. Cho'ponlarga o'ta udar narsa, охрана ga qo'lga yaxshi o'rganadi. Yosh bolalarga Yosh bolalarga tegmaydi, mana ushlayapmiz degan gap. Молодец. Yaxshi. 93lik 242 11 20 raqamlariga telefon qilib olsalaring bo'laveradi. Güzel. Bu Так, buni narxi qanaqa? Немецкий, bu ham ikki. Немецкий овчарка jinsi urg'ochimi? Jinsi urg'ochi. Yoshi qanaqa buni? Yoshi 1,5 yashar. Yoshi 1,5 yashar. Narxi 2 million, a? Narxi 2 million, kami bor, kelishtiriladi. Qulog'ini tikib qo'ysa keyin olaman. Xo'p, mana holatlari, odamga yaxshi o'rgangan, jicha o'yin qaroq ekan. Ne? Bu oldin tuqqanmi bu? Bu oldin tuqqanmi? Bir marta. Bir marta tuqqan. Молодец. Хороший, молодец. Yaxshi, bir marta tuqqan. Hozir techkasi yaqinmi, yo'qmi? Techkasi kelyapti. Уже techkasi kelyapti. Почти tayyor narsa ekan. Bu ham линька dan chiqdi, techkasi kelyapti. Молодец. Ha, ko'rinishlari chiroyli. Bir mana yirik narsa ekan. Xo'p, 2 million so'm deyilyapti, kamaytirib beramiz. Azam aka, O, yana bitta narsa qilaylik, aka. Ko'proq qilib olamiz, ikkalamiz chiqaylik. Qo'l, mayda bering. Bitta narsa qilamiz. Obunachilar nomidan kelsak, bizni nomimizdan kelsa, hamma itga скидка bor. Tushunmadim. Bizni nomimizdan kelsa, Xo'p. hamma itga скидка bor. Bor, Bor. bo'ladi. Ancha arzon qilib, odam qaytib keladigan qilib beramiz. Xudo xohlasa. Aloqaga chiqib olaverasizlar. Xo'p, holatlari yaxshi. Techkasi kelgandan keyin yoshi 2 yoshdan o'tgan deyishyapti. Narxi qancha ekan? Narxi $100. Kami bor. Telefon nomerlar 93 242 11 20 raqamlarga telefon qilib osonlik bo'laveradi. Erkak ekan. Xo'p. Narxi qancha aka buni? Narxi 1,5 million so'm ekan. Sal kelishtirib olsak bo'ladi. Aql bor, turaman deganlarga ham tushgan ekan, bir marta ekan. Aka, telefon nomerlarini aytsa bo'ladi. 50 057 81 81. Aqlan mana shu qo'llikdan odamga yuvosh ekan, tovuq, qo'y, tovuqlarga, mollarga tegmaydi. Chorvaga ham bo'laveradi ekan. Mollarga tegmas ekan, tovuq ham yemas ekan. Erkak ekan. Так, 5 oylik. So'nggi beradi. Erkak. Telefon nomerlari 1,5 million. Hurmatli obunachilar. Xo'p. Bizda alabay kuchugimiz bor ekan. 1,5 yashar. Holati yaxshi, zo'r, jinsi erkak. Urushtiraman deganlarga rosa tobiga kelgan yetik kuchukcha ekan. Xo'p. Narxlarini 1,5 million deyapmiz. Urushtirib ko'rib olishaveradi deyishyapti. Manzil Yormozorda. Telefon nomerimizni aytib yuboramiz. 88lik 88lik 662 662 0045. 0045 raqamlariga telefon qilib, kelishib, ko'rib, kelib olaverasizlar.